assalomu alaykum ahli youtube barchangizga xayrli kech do'stlarim sizlar bilan tohirjan isonov ho'p azizlarim bugungi mavzuda judayam bir ajoyib mavzular haqida gaplashamiz vizualizatsiya haqida ya'ni vizualizatsiya nima va uni qanday o'lchamlari bor to'rt o'lchamli vizualizatsiya haqida gaplashamiz xo'p umuman olib qaraganda vizualizatsiya nima vizualizatsiya bu o'zbekchasiga olib qaraganda tasavvur degan ma'noni anglatadi tasavvur ya'ni bu nima degani siz nimani xohlasangiz sizni mana bu misol uchun aytaylik mana endi miya deylik endi yani masalan endi masalanendi unaqamasm mana shu miyangizda qanaqa orzu havas bo'ladigan bo'lsa mana shuni qog'ozga tushirasiz mayli kartinka deylik aytaylik mashina olmoqchisiz Bega mana mashinani yopishtirasiz fotokollajga. kallajga uy olmoqchisiz uyni yopishtirasiz qanchadir pulga ega bo'lmoqchisiz pul va hokazo qilib mana shularni hammasini to'ldirish bu vizualizatsiyani doskasi deyiladi vizualizatsiya doskasini oldinlari rosa qiyin edi lekin hozir juda ham oson nimaga chunki o'zigiz xohlayotgan nimani xohlasangiz googledan chiqadi u narsa googledan topib ana shuni <coughs> to'plab siz o'ziz xohlagan moshina deymizmi uy deymizmi nima bo'lsa ham to'plab turib vatmenga yopishtirib doim sizni ko'zigiz tushib turadigan joyga ilib qo'yish bu vizualizatsiya va vizualizatsiya doskasi deyiladi bu narsa nimaga kerak bu narsa sizga doimiy ravishda ana shu orzularingizni eslatib turishlikka kerak nimaga desangiz chunki inson qachon dangasalashadi qachon bitta ishga qo'l urgisi kelmaydi albatta qachonki orzu maqsadlarini esdan chiqarganda lekin mana <coughs> ko'pchilik odamlar savol beradi men yillar davomida vizualizatsiya qilyapman u qilyapman bu qilyapman xullas hamma yo'q qiladi vizualizatsiya uchun ya'ni mana shu orzu maqsadlari hayotiga ki, kirib kelish uchun hamma yo'lni qiladida lekin natija o'zi kutgandek bo'lmayapti bu endi bugungi mavzuda esa qanday qilib mana shu natijaga to'g'ri qadamlar tashlash orqali natijaga erishish mumkin ya'ni vizualizatsiyani to'rtta o'lchami haqida gaplashamiz siz tasavvur qilgan narsa sizni hayotingizga tezroq kirib kelishi uchun to'rtta pog'onada vizualizatsiyani bajarishingiz kerak masalan mana ho'p birinchi qilinishi kerak bo'lgan qadam bu, yankadam, bu birinchi o'rinda aniq maqsad bo'lishi kerak ya'ni aniqlik bu degani nima degani siz nima xohlayotganingizni aniq bilib olishingiz kerak ko'pchilik ko'pchilik kimlarnidir xohishlaridan kelib chiqqan holatda nimalarnidir xohlaydi yoki bo'lmasam kimlargadir ko'rsatib qo'yish uchun ana shu mashinani olgisi keladi kimlargadir ko'rsatib qo'yish uchun ana shu katta bir pulni topishni xohlaydi lekin o'zingizni qalbingiz nimani xohlayotganini bilmasdan lekin kimlarnidir xohishlariga qarab siz harakat qiladigan bo'lsangiz bu narsa sizga kelmaydi mana bu yerda odamlarni xatosi nimada shuning uchun oldin siz o'ziz nimani xohlayotganingizni va nima uchun xohlayotganingizni aniq va ravshan bilib olishingiz kerak buning uchun nima qilasiz o'ziz xohlagan narsani yozasiz aytaylik mashina qanaqa mashina masalan malibu mana nima uchun buni xohlayotganingizga siz 10 ta, 15 ta sababini keltiring nima uchun malibu nimaga aynan mana shu buni xohlayotganingizga. agar mana shu 10 o'nta o'n beshni sabablarini faqat o'zingiz uchun keltira olsangiz bu sizga haqiqiy va aniq maqsadingiz hisoblanadi va mana shundan kelib chiqqan holatda har bir siz o'zingizni orzu istaklaringizda Chotki-chotki konkret -kan yozib olishingiz kerak bu bo'lishi mumkin uy bo'lishi mumkin qanaqadir ish o'rni biznes va hokazo ya'ni har bir maqsadingizga erishish uchun sabab bo'lish kerak va nima uchun siz aynan shu narsani xohlayotganingizni ham o'zingiz bilishingiz kerak mana shulardan kelib chiqqan holatda birinchi qadam bu aniqlik hisoblanadi ikkinchisi chastota chastota degan nima degani chastota bu mana shu manabu aytaylik bu vizualizatsiyani doska deydigan bo'lsak namunaga qo'yib qo'yamiz mana tepada Vizualizatsiyani qanday qiladi qanday mana shu orzularni doskasini qiladi mana namuna mana shuni ikkinchi qadam esa chastota ya'ni bu degani <coughs> siz sizni ko'zingiz doimiy ravishda işte, ana shu narsani ko'rib turish kerak va ko'proq tushishlik kerak boshida qarab o'tirasiz va sekin sekin mashq qilasizda lekin oxiri oxiri bir ikki oydan keyin esa ana shu doskaga bitta qarasangiz bo'ldi hamma orzularingiz birin ketin birin ketin hayolingizda o'tadi <coughs> va siz va siz mana shu chastotani ya'ni tez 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 qarashni orzularingiz haqida eslashni qancha ko'p ko'paytirganingiz sari bu orzular sizni mana bu ong ostizga programmalashishni boshlaydi ong ostizda mana shu narsaga erishishim kerak degan narsa paydo bo'ladi-da va ong osti mana shu narsalarga erishish uchun esa tashqaridan imkoniyat qidirishni boshlaydi qanday qilsam shu narsa bo'ladi va o'ziga ham savol berishingiz kerak qanday qilsam shu narsa bo'ladi qanday qilsam shu mashinani ololaman qanday qilsam nima qilsam mana shu natijaga chiqaman deb bu sizga <coughs> variantlarni keltirib beradi mana bu yerda chastota nima uchun kerak va uchinchi qadam esa bu intensivlik deyiladi intensivlik bu nima degani ya'ni siz vizualizatsiya qilayotgan paytingizda mana shu narsani siz hissiyotlar bilan qila olishingiz kerak hissiyotlar bilan va mana shu narsani aqliga ham ko'rsatib bera olishingiz kerak chunki masalan masa misol uchun qarang ko'pchilik pulni qo'yib qo'yadida pulni miqdorini yozmaydi agar siz qancha pul xohlashni aniqlashtirib turib masalan aytaylik bir uyum pulni qo'yasizda ana shuni ustiga bir million dollar deb turib yozib qo'ysangiz boshqa narsa raqam bilan chunki raqamni ko'radi lekin siz shunchaki pulni qo'yib qo'yganingiz koyu, bilan ong qabul qilmaydi ong mashinani tushunishi mumkin uyni tushunish mumkin sayohatni tushunishi mumkin lekin shunchaki pulni o'zini qabul qil olmaydi bu bir bu mana uchinchi qadamdagi birinchi qilinishi kerak bo'lgan ish ikkinchisi esa <coughs> sizda bo'lishi kerak mana misol uchun ana shu million dollar kelishi mumkin bo'lgan hissiyotlarni tuyish bilan birga va o'zigizga ko'rsatib bering ya'ni qayerdan kelishini ham shunchaki taxmin qiling mana misol uchun aytaylik siz mana san'atkorsiz zalda siz konsert beryapsiz yuz mingta odam sizni o'rab turganini уже tasavvur qiling vaholanki yuz mingta odam o'rab turadigan bo'lsa masalan sizni ana shu 100 mingta odamni sizga pul berib keladi bekorga kirmaydi mana ong qanday qilib mana shu programmani joylashtiryapmiz mana bitta bittalab shunchaki o'zida o'zi joylashib qolmaydi yoki bo'lmasam siz qanaqadir bir kompaniya rahbarisiz yoki bo'lmasa mayli mana setda ishlaysiz ana shu siz xoligan pulni nechta odam olib kelishi mumkin siz ana shuncha odam bilan katta katta bir majlislar o'tkazayotganingizni katta katta bitimlar tuzayotganingizni katta odamlarni boshqarayotganingizni tasavvur qilish bilan birga mana shularni his qila olsangiz ana shundan keyin mana siz xohlagan narsa sizni hayotingizga kirib kelishi yanada osonroq bo'ladi va to'rtinchi qadam oxirgisi esa bu doimiylik ko'pchilik mana shu şu, shunday videolarni ko'rganda jo'shib ketadi vo zo'r narsa ekan endi men ham qilaman u qilaman bu qilaman deb bir amallab qiladi shu besh kun o'n kun bir hafta borgana bir oy qiladi atrofga qaraydi hech bir o'zgarish yo'q yo' menda bo'lmayapti me чето ya, menda bo'lmayapti me baribir baribir menda bo'lmayapti me o'xshamayapti oh, u odamlar menimha sal boshqacharoq qiladi shekilli deb o'ylab turib to'xtatib qo'yadi aytaylik doimiylik nima uchun kerak mana, mana bu sizni ana shu mana bu ong ostigizni bir shu dastur joylashishi mumkin bo'lgan bir qismi bo'lsa bir kun qilganingizda mana bitta nuqta bo'ladi ikkinchi kuni qilganinizda yana bitta nuqta uchinchi kuni yana bitta nuqta va hokazo bo'lib oylar uch oy to'rt oy besh oy va yillar davomida mana shu nuqtalarga to'lib mana shu dastur siz uchun ishga tushishni boshlaydi mana shu vizualizatsiyani to'rtta o'lchami hisoblanadi ya'ni qadamma qadam birinchisi aniqlik nima xohlayotganingizni aniq tiniq kritalniy tiniq bilib olishingiz kerak ikkinchisi to bo'lish kerak tez tez qarab turishingiz kerak u narsaga ko'ziz tushadigan joyda bo'lish kerak uchinchisi intensivlik hissiyotlari bilan his qila olishingiz kerak va oxirgisi -oh esa doimiy ravishda ana shu o'zingizni orzularingizni vizualizatsiya qilishingiz kerak ho'p endi bularni o'chiramiz endi asosiy eng bu yerda dolzarb masalaga qaytamiz <coughs> mana biz hozir aytib ketdik vizualizatsiyani agar qancha ko'p qiladigan bo'lsak ana shu mana man, ong mana ong ostiga o'sha bitta bitta nuqtalab mana kirib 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 mana sizga полностью programmani ishga tushiradi dedik endi mana shunda insonlar borki hop men hammani yo bo'lmasam o'sha haligi vizualizatsiyani qilmaydi yoki bo'lmasam to'liq qilmaydi demoqchi emasman yillar davomida тем более mana светевой kompaniyada ishlaydiganlar yillar davomida vizualizatsiya qiladi har bir kunda uch mahal qiladiganlar ham bor uch mahal qiladiganlar ham bor endi savol tug'iladi nima uchun ular ko'p vizualizatsiya qilsa ham bu yerda harakatini 100%, 110% qilyapti harakatni oshig'i bilan bajaryapti nimaga o'zi kutgan natijaga erisha olmayapti axir biz mana boya aytdik-ku, to'r o'lcham bo'yicha qiladigan bo'lsak bizni ongimiz programmalashib ekan. nimaga programmalashmayapti buni sababini gaplashamiz qachonki sizning ongizda ongizda noto'g'ri e'tiqodlar noto'g'ri dasturlar yomon bloklar bor ekan bu narsa sizga hech qanday foyda bermaydi hozir sizlarga sababini tushuntirib beraman qarang biz mana bu yerda to'ldirilayotgan narsani na ana qilib oldik bo'ldika bu yerda mana tushuntirdik nima uchun endi yillar davomida siz vizualizatsiya qilyapsizu natija yo'q sabab aytaylik mana pulda endi to'g'rimi hamma shu pul orzu havasini vizualizatsiya qiladi ko'proq endi qarang nima uchun sizda natija bo'lmayotgani sababi Mana aytaylik sizni e'tiqodlaringiz mana bu yer to'lgan pul bu yomon narsa pul bu baxtsizlik keltiradi boylar hasis bo'lishadi boylar yomon bo'lishadi pul odamni buzadi bo bo boylar kambag'alni hisobiga kun ko'radi Pul o'zi shunchalik odamni baxtli qila olmaydi pul u pul bu va hokazo qilib mana yerda полностью sizni e'tiqodlaringiz bilan to'lgan bu yerda blok turibdi endi savol siz vizualizatsiya qilgan narsa aytaylik bu bitta tosh deylik shunaqa bir zarracha deydigan bo'lsak manabu kirish uchun bu yerda bo'sh joy bo'lishi kerakmi hamma yo'g'i to'la bo'lgan bo'lsa manabu narsani ichi to'ldir bo'lsa e'tiqodlaringiz bilan to'ldirb bo'ladigan bo'lsa qayerga kiradi mana bu narsa sizni orzu istaklaringiz qayerga joylashadi sizni orzu istaklaringiz endi kelaman desa bu yerda pul yomon degan ustanovка turibdi bu buyoqda endi kelaman desa boylar ziqna bo'ladi degan ustanovka turibdi A bu yerdan endi kelaman deydigan bo'lsa nima bo'ladi pul baxt keltirmaydi o'z tarafga turibdi har tomonlama kelyapti oradan tasavvur qiling 2 yil o'tib ketdi natija yo'q nimaga siz oldiniga mana vizualizatsiya ishlashligi uchun siz oldin mana e'tiqodlaringizni tozalab olishingiz kerak ishonchlaringizni tozalab yo'q qilib mana pokiza holatga olib kelib olsangiz hozir buni keyin tushuntiramiz pokiza holatga olib kelib olganingizdan keyingina esa sizda vizualizatsiya ishlashni boshlaydi mana o'quvchilarimizni hozirgi paytda ikki soat bir kun ichida уже natijaga olib chiqyapmiz nimaga bu qanday bo'lyapti bu narsa yillab yillab vizualizatsiya qilib trenerlarga bor hamma yo'q qilib natijaga erisholmagan o'quvchilarimiz nimaga срazу natijaga erishyapti chunki biz nima qilyapmiz mana aytaylik mana bu narsa mana yoqqa mana kattaroq chizamiz mana уже to, to'siqlar bilan bloklar bilan har tomonlama to'lgan ichi полностью мусор bo'lib yotibdi biz raskopka orqali mana shu narsalarni mana shu musorlarni hammasini mana olib olib tashlab mana pokiza holatga keltiryapmizda ki yoq полностью ochiq xohlagan narsa tushaveradi mana yaxshiliklar pul ko'p bo'lishi изобилияga ochilish boy bo'lish millioner bo'lish va hokazo hamma yo'q haqidagi fikrlar bilan to'la bo'lyapti сразу sсразу natijaga chiqyapti siz mana bu bloklarni olib tashamasdan o'sha uyquni ichida vizualizatsiya qilgan taqdirda ham bularni oldin bo'shatmasdan oldin bu mana bo'lmaydi bitta idishga bitta narsani to'ldirmoqchi bo'lsangiz misol uchun aytaylik bitta qop qora bir obtolni idishiga mana kanistr deylik mana mana qop qora bir abtolni idishiga suv quymoqchi bo'lsangiz nima bo'ladi yo bu to'ldirb bo'ladi yoki bo'lmasam agar suvni quyadigan bo'lsangiz bu aptol idishni tozalamasdan suvingiz ham aptolni singari ichib bo'lmaydigan bo'ladi bu narsa tabiiy holat nima qilish kerak edi oldin oldin mana uni ichidagi aptollarni to'kib musirlarni to'kib chayqab sovullab yuvib xullas nimadir qilib mana uni ichini top toza holatga keltirgandan ki keyin bu buyoqda zilol suvni quysa bo'lar edi a biz nima qilyapmiz biz mana manabu e'tiqodlarimizni olib tashlash haqida o'ylamasdan faqat vizualizatsiya affermatsiya meditatsiya har balo qilyapmiz har balo qilib ko'ryapmiz lekin qaytib ketyapti mana manaular bir tiyinga qimmati yo'q qaytib ketyapti mana bizni xatoyimiz qayerda ho'p mana shu vizualizatsiyani asosiy qadami to'rtta o'lcham va vizualizatsiya sizda tezroq ishlashi uchun yoki bo'lmasam necha yildan beri siz vizualizatsiya qilayotgan bo'lsangiz lekin ishlamayotgan bo'lsa demak siz o'zingizni e'tiqodlaringiz bilan ya'ni ong ostizdagi bloklar bilan ishlashingiz kerak agar siz ham ong ostizdagi bloklarni olib tashlab mana buni mana ужe blok deydigan mana shularni olib tashlab pokiza holatga keltirib ki ichiga сразу сразу natijalarni to'ldirib natijalarni to'ldirib yuksak buyuk muvaffaqiyatga erishishni xohlasangiz marhamat biza e, raskopka va sessiyamizga yozilishingiz mumkin va bunda biz mana shuni tozalaymiz bu har qanday blok men prosta bu yerda pulni misol qildim bo'lishi mumkin oilaviy borasida blok bo'lishi mumkin ishda işte, ko'tarilish borasida blok bo'lishi mumkin o'zi istagan yıl, mana misol uchun mana abituriyentlar yiqilyapti yil har yili yiqilaveradi abituriyen ikki yiluch yildan beri yiqilib kelyapti abituriyentlar nimaga chunki bu yerda blok turibdi mana shularni qachonki siz yechmay blokni olmasdan siz har qancha urinsangiz ham hech narsa bo'lmaydi mana tadbirkorlarda ham biznesda eng kuchli qurollar sotuv qurollari marketing qurollari reklama eng kuchli qurollarni qo'llayapti nima qilish kerak bo'lsa sabablarini oshig'i bilan qilyaptida natija kutilganidek emas buni sababi esa ya'ni ucu, başka, gemiyle, bu yerda hamma qurol oi sotuv boshqa hamma qurollarni qo'llagan bilan bu insonni ongida pul haqida noto'g'ri dasturlar joylashgan noto'g'ri dasturlar yangi dasturni kirib kelishiga yo'l qo'ymayapti marhamat agar siz ham o'zingizni ong ostingizdagi mana shunday bloklardan tozalanib hayotingizni zudlik bilan o'zgartirishni xohlasangiz qaytarib aytaman mana telefon nomer yozilgan mana telegram ham bor bemalol telefon qil yoki <laughs> bo'lmasa telegramdan yozib <laughs> ro'yxatdan o'ting расkopkaa yoziling va navbatingiz kelganda albatta gazini bosib yillar davomida erisha olmayotgan muvaffaqiyatingizga срazу ong blogingiz blogigizni orqali bir zumda erishishingiz mumkin sizlar bilan d consulting group firmasi asoschisi va rahbari kouch trener va ong bilan ishlash bo'yicha ekspert tohirjon esonov bo'ldi azizlarim keyingi videolarda ko'rishguncha xayr va keyingi videolarimizda biz siz uchun qanday videolar qilishimizni xohlagan bo'lardingiz buni albatta komentariyaga yozing va video yoqqan bo'lsa nechchi yillardan beri mana shularni qilib yurib ishi o'xshamayotgan yaqinlaringizga yuboring keyingi videolarda ko'rishguncha xayr do'stlarim salomat bo'ling